Bemorimiz keluvdi oldin. Bugun 5-lechini mana endi boshlayapmiz. Do'ng'izda qayrilayotgandi oldin. Mutqira siljigan. Mana bo'yin tomirlari tortib qo'ygan. Mana bu yerda bir suyak ko'tarilayotgandi. Hozir qarang mana. Tekis. Oldin borgan bankka ham olgan, oldin doktorga ham borgan, ko'p joyga borgan, lekin mana hozir 5-lechinadan inshaalloh hammasi zo'r. Qanday og'riqlar bormi sizda hozir? Yaxshimi hammasi? Yaxshi bo'ling, zo'r bo'linglar. Mana shunday sabr qilib lechinani olsalaringiz hammasi bo'ladi. Shuning uchun ozgina sabrli bo'lib harakat qilish kerak. Og'riyapti, og'rib qoldi. Birinchi kun bordim, og'ridi. Bu hammasi bo'ladi. Og'riq.